Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Do'konimizga kraska, lak va emulsiya sepish uchun Wagner apparatlarimizdan yetib kelgan. Bugungi video obzorimizda shu apparatlarimiz haqida to'liq video obzor qilib, narxlari va ishlash holatlarini tushuntirib aytib o'tib ketamiz. Xo'p, Wagner apparatlarimiz 1200 wattlikdan boshlanib 7500 wattlikgacha barcha razmerdagilardan kelgan. Video boshida manzilni aytamiz. Manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan. Bemalol ekran ostidagi nomerlarga aloqaga chiqib, kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Aparatlarımız, hop, en kichkinasi 1200 wattlikdan boshlanadi. 1200 watt, 1 minutda 1-2 litr sepib beradi. Bu aparatımız, şu kuzupchi ustalarimizga, kraska sepish uchun mashinalarga, şu sohaga o'ta yaxshi. İşi o'ta sifatli chiqadi va tezroq o'sha sepib kraskalarni bajarsa bo'ladi. Narxi 230 dollar bo'ladi. Undan ham kattalashga to'ra 1600 wattlik, 4500 wattlik 5200 wattliklari bor, 5500 wattliklari bor, 7500 wattlikgacha kattalashib ketaveradi. Eng hada o'ylari mana shu hozir 6200 wattlik 1 minutda 4,5 litr atrofida sepadi. 220 volt tokda ishlaydi, motor kondensatorlari bor, o'zini tok necha kirib, necha chiqadiganini ko'rsatadigan shu datchiklargacha qo'yib qo'yilgan. Hatto vilkalarning uchida ham mana o'chirib yoquvchi, negrovka qiluvchi sxemalargacha moslashtirib qo'yilgan. Aparatimiz komplektida 13 metrli shlankasi, pistoleti va pistolet uzaytiradigan nasadkasi qo'shib beriladi. Narxiga keladigan bo'lsak, 6200 wattliklarning narxi 350 dollardan qilib beraveramiz. Bu ham 6200 wattligi va 5800 wattligi ham bor. 5800 bu 1 minutda 4 litr sepib berishga mo'ljallangan. Buni ham komplektda 13 metrli shlankasi va pistolet va pistoletini uzaytiruvchi nasadkasi qo'shib beriladi. Garantiyalari bor, 6 oyga zavodskiy defektga garantiya beriladi. 5800 wattligining narxi 340 dollardan qilib beraveramiz. Kimga kerak bo'lsa kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Undan kichkinalari endi asosan ustakalar uchun hada o'ylari shular. Kraska, lak, emulsiyaga umuman qiynalmasdan sepsalaringiz bo'laveradi. O'rtachalari mana 5500 wattliklari bor, 5600 wattliklari, 5200 wattliklari bor. Kimga qiziq bo'lsa, bular ham hozirgi kunda o'ta zo'r. Bu 1 minutda 3,5 metr sepadi taxminan. 3,5 litr atrofida sepib beradi. Garantiyalari 6 oyga beriladi. Komplektda 13 metrli shlanka, pistolet, pistolet nasadkalari qo'shib beriladi. Narxi, hop, 330 dollardan qilib beraveramiz. 330 dollardan. 5200 wattliklarni 315 dollardan qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, kelaverasizlar. 5200 wattliklari 3 litr, 2,5 litrdan 3 litrgacha sepadi 1 minutda. Motorlari kondensatorli. Past tokda ham ishlaveradi. Bemalol 200-190 tok bo'lsa ham, apparatlarimiz bemalol kraska bo'lsa sepyapti. 50 metrgacha shlanglarni uzaytirsalaring ham bemalol sepishga mo'ljallangan bo'ladi. Narxlar aytilgan narxlarda qilib beriladi. Dastavkalarimiz kelishilgan holatda 12 ta viloyat bo'yicha tarqatib beraveramiz. Ekran ostida nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib, bog'lanib kelishlaring mumkin. Telegram gruppalarimiz ham bor, silkalarni ham qo'yib qo'yamiz. O'tib ishlagan videolarni bemalol ko'rishlaring mumkin. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Videoga like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar.